Ichki ishlar vazirligi jamoat xavfsizligi departamenti tomonidan taqdim etilgan haftaning muhim xabarlari bilan dasturimizni davom ettiramiz. Assalomu alaykum. Kuni kecha ijtimoiy tarmoqlarda Sirdaryo viloyatida yashovchi ayolning eri rashk sababli u bilan janjallashib qolganligi, ayolni urib sochini olib tashlaganligi haqida video tarqalib, keng muhokamalarga sabab bo'ldi. Holat o'rganilganda quyidagilar ma'lum bo'ldi. 2024-yilning 18-avgust kuni 1981-yilda tug'ilgan fuqaro qonuniy nikohdagi 1985-yilda tug'ilgan turmush o'rtog'ining mobil telefon apparati orqali begona shaxslar bilan yozishmalarini ko'rib qolishi natijasida o'zining yashash xonadonida turmush o'rtog'i tanasining turli joylariga urib tan jarohati yetkazgan va sochlarini olib tashlagan. Olgan tan jarohati yuzasidan 1985-yilda tug'ilgan jabrlangan ayol 21-avgust kuni Respublika shoshilinch tibbiy yordam ilmiy markazining Sirdaryo viloyatidagi filialiga murojaat qilgan. Holat yuzasidan tergov harakatlari olib borilmoqda. Shuningdek, jabrlanuvchining olgan tan jarohatlarini og'irlik darajasini aniqlash yuzasidan sudga oid tibbiy ekspertiza tayinlangan. Erkakka nisbatan O'zbekiston Respublikasi Jinoyat kodeksining 126.1, ya'ni oilaviy maishiy zo'ravonlik moddasi bilan jinoyat ishi qo'zg'atilgan, tergov harakatlari davom etmoqda. Yurtimiz bo'ylab yo'l transport hodisalarining oldini olish, qoidabuzarliklarga chek qo'yish borasida olib borilayotgan reyd tadbirlariga qaramasdan, ayrim haydovchilar yo'l harakati qoidalariga amal qilmayotgani aniqlanmoqda. Xizmat olib borayotgan vaqtimda Lacetti rusumli avtoulov to'xtatib tekshirganimda haydovchining ko'zlari qizarib, og'zidan spirtli ichimlik hidi kelgani uchun tibbiy ko'rikka olib keldik haydovchini. Tibbiy ko'rik jarayonida haydovchi spirtni ichganligi aniqlandi. Ushbu holat bo'yicha qonuniy protokol rasmiylashtirilib, avtoulov vaqtinchalik jarimaga qo'yildi. Haydovchi avtomobilni mast holda boshqarganligi uchun O'zbekiston Respublikasi ma'muriy javobgarlik to'g'risidagi kodeksining tegishli moddalariga muvofiq ma'muriy bayonnoma rasmiylashtirilib, qoidabuzarning transport vositasi jarima maydoniga joylashtirildi. Mamlakatimizda amalga oshirilayotgan keng ko'lamli islohotlar doirasida aholining tinch va osoyishta hayotini ta'minlash maqsadida jamoat xavfsizligi madaniyatini shakllantirishga alohida e'tibor qaratilmoqda. Ayniqsa, jamoat xavfsizligini ta'minlash yo'nalishidagi ishlar xalq manfaatlariga xizmat qilish tamoyili asosida tashkil etilayotganini kundalik hayotimizda yaqqol ko'rishimiz mumkin. Ichki ishlar organi xodimlari baraka topishsin. Ko'chada balonim teshirib qoldi. Yordam berishyapti shu ikkisida. Rahmat sizlarga. Azizlar, ogoh bo'ling, jamiyatda belgilangan tartib qoidalarga amal qiling. Zero ogohlik zamon talabi.